Mamlakatimizda inson huquq va erkinliklarini davlat boshqaruvi organlari faoliyatining ochiqligini, qonun ustuvorligini ta'minlash borasida olib borilgan ishlar o'z natijalarini bermoqda. Jarayon xalqaro jamoatchilik tomonidan ham munosib e'tirof etilmoqda. Buni O'zbekistonning qator yo'nalishlarida xalqaro reytinglardagi o'rni yaxshilanib borayotganida ham ko'rish mumkin. Masalan, 2018-yil yakuni bo'yicha Jahon bankining davlat boshqaruvi indikatorining qonun ustuvorligi ko'rsatkichida O'zbekiston 212 davlat orasida 182 o'rinni egallab, 2017-yilga nisbatan 4 pog'ona ko'tarildi. Shuningdek, Butunjahon adil sudlov loyihasi xalqaro tashkilotining huquq ustuvorligi reytingida 126 davlatlar orasida 94 o'rinni egallab, 2 pog'ona ilgariladi. Aytish kerakki, ushbu reytinglar O'zbekistonning bu yo'nalishlardagi qisqa vaqt ichida amalga oshirilgan islohotlariga tegishli. Bu bilan to'xtab qolish yo'q albatta. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganligining 27 yilligiga bag'ishlangan tantanali marosimda davlatimiz rahbari bu boradagi yangi yo'nalish va vazifalarni belgilab berdi. Davlatimiz rahbari ta'kidlaganidek, 2019-yilning o'zida fuqarolarning bosh qomusimizda belgilangan huquq va erkinliklarni ta'minlash, ijtimoiy-iqtisodiy islohotlar samaradorligini oshirishga qaratilgan 70 dan ortiq qonunlar, 350 dan ziyod prezident farmon va qarorlari qabul qilindi. Biroq vazir va hokim qonunning mazmun mohiyatini tushunmasa, hayotga tatbiq etishda jonbozlik ko'rsatmasa, islohotlarning ildamlashi, odamlarda tashabbus uyg'otish qiyin bo'ladi. Shu bois kadrlar tayyorlash va malakasini oshirish, huquqiy axborotni zamonaviy usullar orqali keng ommaga yetkazish, qonunlarni bilish va qo'llash bo'yicha mutasaddi rahbarlar faoliyatini baholash mezonlarini ishlab chiqishga birinchi darajada e'tibor qaratish lozim. Davlatning rivojlanishini, xalqning huquqiy ongining, umuman xalqning rivojlanishini, uning yaxshi hayotini ta'minlashi bu albatta konstitutsiyaga, eng asosiy qonunga va shu konstitutsiya asosida qabul qilinadigan qonunlarga bog'liq. Bu to'g'risida muhtaram prezidentimiz ham o'zini konstitutsiyaning 28 yillik bayramiga nishonlangan nutqida to'xtalib o'tdi. Konstitutsiya va qonun ustuvorligini ta'minlash bu tizimli ish. Buni bir kunda yoki bir yilda ta'minlash juda qiyin va murakkab. Buning uchun jamiyatni huquqiy ongi masalasi, davlat organlarining tayyorgarligi bu masalada juda ahamiyatli. Chunki oxirgi paytlar mana ko'ryapmiz, davlat organlari ham bunga tayyor bo'lish kerak ekan. 2019-yil 13-dekabr kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Konstitutsiya va qonun ustuvorligini ta'minlash bu borada jamoatchilik nazoratini kuchaytirish hamda jamiyatda huquqiy madaniyatni yuksaltirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroriga imzo chekdi. Qarorda qayd etilganidek, yurtimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlarning samarasi, tinchlik va taraqqiyotning asosiy garovi ham Konstitutsiya va qonun ustuvorligini ta'minlash bilan bevosita bog'liqdir. Shuning uchun ham hayotimizning barcha soha va tarmoqlarida mehnat qilayotgan insonlar, birinchi navbatda rahbar xodimlar, fuqarolarning konstitutsiya va qonunlarini puxta bilishi, ularning ijrosini to'g'ri tashkil etishi, bu qoidalarga butun jamiyat a'zolari qat'iy amal qilishi shart bo'lgan muhitni yaratish g'oyat muhim va dolzarb vazifaga aylanmoqda. Mamlakatimizda jadal sur'atlar bilan olib borilayotgan o'zgarish va yangilanishlar negizida avvalambor konstitutsiyamizda belgilangan davlat organlarining xalq manfaatlariga xizmat qilishi lozimligi haqidagi qoidani amalda tatbiq etishdek ezgu maqsad mujassam ekani ham ayni shuni taqozo etmoqda. Bu borada O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasida belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash uchun ko'plab yangi qonunlar va qonunosti hujjatlari qabul qilinayotgani muhim ahamiyatga ega bo'lmoqda. Ayni vaqtda konstitutsiya va qonun ustuvorligini ta'minlash, qonun buzilishi bilan bog'liq salbiy oqibatlarga qarshi samarali kurashishni hamda bunday holatning barvaqt oldini olishga qaratilgan ta'sirchan tizimni shakllantirishni talab etmoqda. Amalga oshirilayotgan islohotlar samaradorligini kuchaytirish, qonun ustuvorligini so'zsiz ta'minlash, jamiyatda huquqiy ong va huquqiy madaniyatni yuksaltirish, fuqarolik jamiyatini taraqqiy toptirishda jamoatchilik nazoratining samarali shakllarini joriy etish hamda bu jarayonda ommaviy axborot vositalarini ishtirokini kengaytirish maqsadida qabul qilingan qaror bilan davlat va jamoat tashkilotlari oldiga bir qator vazifalar qo'yildi. Xususan, qaror bilan konstitutsiya va qonun ustuvorligini ta'minlash bu borada jamoatchilik nazoratini kuchaytirish hamda jamiyatda huquqiy madaniyatni yuksaltirish bo'yicha chora-tadbirlar dasturi tasdiqlandi. Konstitutsiya va qonun ustuvorligini davlat organlari qarorlari, mansabdor shaxslarning xatti-harakatlari qonunlarga to'liq muvofiq bo'lishini ta'minlash, jamiyatda huquqiy ong va huquqiy madaniyatni yuksaltirish borasidagi ishlarni yangi bosqichga ko'tarish, konstitutsiya va qonun ustuvorligiga erishishda davlat idoralari faoliyati ustidan jamoatchilik nazorati mexanizmlarini takomillashtirish, mustaqil va xolis ommaviy axborot vositalarini qo'llab-quvvatlash, fuqarolik jamiyati institutlarini yanada rivojlantirish, adil sudlov tizimini yanada takomillashtirish kabi bir qator vazifalar dasturning asosiy yo'nalishlaridir. Huquq ong o'zi nima? Huquqiy madaniyat nima?
buni hamma ham tushunadimi? Shunga ozgina to'xtalib o'tsak, huquqiy ong shaxsni huquqqa bo'lgan his-tuyg'ulari, huquqqa bo'lgan munosabati, buni huquqqa qanday tasavvur qilishlari yig'indisi bo'lib xizmat qiladi. 1997 yilda jamiyat huquq madaniyati yuksaltirish to'g'risida milliy dastur qabul qilingan edi. Undan keyin 2019 yil 9 yanvarda 5618 prezident farmoni bilan jamiyatda huquqiy madaniyatni yuksaltirish konsepsiyasi qabul qilindi. Kadrlar tayyorlash milliy dasturi ham bu masala ko'tarilgan edi. Huquq madaniyat masalasi savol tug'iladi. Nima uchun mana shu masalaga qayta-qayta urg'u beramiz? Qayta-qayta qaytyapmiz. Oldingi qabul qilingan milliy dastur bilan konsepsiyani farqi nimada deb qaraladi. Demak, hozirgi konsepsiyada birinchi o'rinda uzviylik va tizimlilik masalasi ko'tarildi. Bolalarga, bog'cha yoshidagi bolalarga huquqingni qanday shakllantiramiz? Hammaga ma'lumki, ularda huquqingni bil, konstitutsiyaning moddasi mana bunaqa deb tushuntirsa, tushunmaydi. Ularga oddiy sodda yo'l bilan ertaklar aytib berish, musiqali teatrlar, o'yinlar tashkil qilish yoki bo'lmasa shunday konsepsiyada bir maqsad ko'zlanganki, bizda milliy qahramonlar yaratish va bolalarga shu milliy qahramonlar ortidan ergashish, adolat, yovuzlik, yaxshilik, yomonlik tushunchalari bilan bolalarni ongiga huquqqa bo'lgan hurmat hissini yaratish. Qaror talablariga muvofiq 2020 yil 1 martdan boshlab aholi maskanlarining me'moriy qiyofasini tubdan yangilash va obodonlashtirish, shuningdek ularda kompleks qurish va rekonstruksiya qilish ishlarini amalga oshirishga doir qarorlar dastlab o'sha hududdagi aholi o'rtasida muhokama qilinib, jamoatchilik ekspertizasidan o'tkazilishi belgilab qo'yildi. Shuningdek, jismoniy va yuridik shaxslarga yer ajratish haqidagi hujjatlar rasmiylashtirilganidan keyin bir kun muddatda tegishli hokimliklarning rasmiy veb-saytlarida e'lon qilib borilishi mustahkamlandi. Mazkur qaror bilan shunday tartib o'rnatildiki, 2020 yil 1 martdan boshlab aholi maskanlarining ma'muriy qiyofasini o'zgartirish bilan bog'liq loyihalarni tayyorlash hamda rekonstruksiya qilish, qurilishlarni, obodonlashtirishlarni amalga oshirish bilan bog'liq qarorlar qabul qilishda mazkur hududda yashovchi aholining fikrlari inobatga olingan holda loyihalar jamoatchilik ekspertizasidan o'tkazilishi belgilandi. Shuningdek, korrupsiya holatlarini oldini olish hamda ochiqlikni ta'minlash maqsadida tegishli tartibda o'sha yer uchastkalarini ajratishda yer uchastkasi ajratilgandan keyin tegishli hokimlikning bu haqidagi qarorlari bir kun muddatda hokimlikning rasmiy veb-saytida joylashtirilishi belgilandi. Seremas ayrim hollarda huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan fuqarolarning haq-huquqlarini buzilishi, aybsizlik prezumpsiyasiga rioya etilmasligi, tergov surishtiruv jarayonlarida qonun me'yorlarining qo'pol tarzda buzilishi holatlari qayd etiladi. Davlatimiz rahbari bosh qomusimiz qabul qilinganligining 27 yilligiga bag'ishlangan ma'ruzasida ham mazkur holatga e'tibor qaratib, huquqni muhofaza qiluvchi organlarni faqat va faqat xalq manfaati yo'lida og'ishmay xizmat qiladigan idoralarga aylantirish zarurligini ta'kidladi. Sudlarning mustaqilligini mustahkamlash, tergov surishtiruv jarayonida o'zaro tiyib turish tamoyillarini ta'minlash, advokatura institutini takomillashtirishga oid dolzarb vazifalarni ko'rsatib o'tdi. Mazkur vazifalar qarorda ham o'z ifodasini topgan. Konstitutsiyamizda ham darvoqa belgilanib o'tgan ikkinchi moddasida shunday qoida borki, davlat xalq irodasini ifoda etib, uning manfaatlariga xizmat qiladi, ya'ni xalqning manfaatlariga xizmat qiladi degan qoida bor. Mana shu qoidani o'zi, mana shu konstitutsiyaning ikkinchi moddasidagi ushbu normani o'zi albatta barcha davlat organlari uchun bir dasturul amal vazifasini o'tashi kerak. Ya'ni davlat organidagi mansabdor shaxs fuqaro bilan muloqotga kirishgan paytida eng avvalo albatta mana shu fuqaroning huquqini, manfaatlarini ifoda etishga, himoya qilishga qaratilishi juda zarur. Qarorda advokatura institutini rivojlantirish, tizimga malakali yosh kadrlarni jalb etish, amaliyotda uchrayotgan qator nomutanosibliklarni bartaraf etish bo'yicha ham aniq vazifalar belgilab berildi. Prezidentimizning O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi qabul qilinganligining 27 yilligiga bag'ishlangan tantanali marosimda nutqlarida bevosita inson huquqlarini ta'minlashni yangi bosqichga ko'tarish zarurati. Bu borada demak, muhim rol o'ynovchi advokatura institutini takomillashtirish masalalariga alohida to'xtalib o'tdilar. Hozirgi kunda qaraydigan bo'lsak, O'zbekistonda 33 millionga yaqin aholi bo'ladigan bo'lsa, advokatlar soni juda ham kam, ya'ni 4000 tani tashkil qilmoqda. Bu degani 8500 atrofida, demak, fuqarolarga bir nafar advokat to'g'ri keladi. Dunyo miqyosida oladigan bo'lsak, bu juda ham past ko'rsatkich hisoblanadi. Uzoqqa bormaylik, mana yaqindagi Qozog'istonni oladigan bo'lsak ham, Qozog'istonda 4000 nafar fuqaroga bitta. Yoki bo'lmasa Amerika Qo'shma Shtatlarida qaraydigan bo'lsak, 250 nafar fuqaroga, demak, bitta advokat to'g'ri keladi bu davlatlarda. Yana bir jiddiy muammo advokatura sohasiga bugungi kunda yoshlarni, demak, kirib kelish masalasida muammolarimiz borligini ta'kidlab o'tdilar. Bugungi kunda shu advokatlarimizni
60% ortig'ini 50 yoshdan oshgan shaxslar tashkil etmoqda. Yoki bo'lmasa 30 yoshga yetmagan advokatlarimiz soni, demak, 70 nafarga ham yetmayapti. Bu juda ham bir ayanchli holat. Shunga monand ravishda, demak, prezident tomonidan topshiriq berildi advokatura sohasini, demak, yoshlarni jalb qilish. Bu borada, demak, advokat maqomini olishga bo'lgan talablarni qayta ko'rib chiqish. Ushbu qarorda ham, demak, bevosita Adliya vazirligiga advokatura institutini takomillashtirish bilan bog'liq vazifalar belgilab berildi. Advokaturani yaqin kelajakda rivojlantirish bo'yicha konsepsiya ishlab chiqish yoki bo'lmasa juda ham muhim ahamiyatga ega bo'lgan mana prokuror, tergovchi, sudlar tomonidan, demak, davlat hisobidan advokatlarni jalb qilish mexanizmlarini, demak, xalqaro standartlar asosida qayta ko'rib chiqish. Shuningdek, advokatlarga boya aytganimizdek, ko'proq advokatlar institutiga, demak, huquqshunoslarni jalb qilish maqsadida advokatlarga turli imtiyozlar belgilash masalasida bevosita vazifalar belgilab berildi. O'z navbatida prezidentimiz ta'kidlab o'tganidek, ikkinchi taraf, ya'ni shu ayblovchi taraf yoki jinoyat protsessini olib boradigan taraflar shu protsessni to'la-to'kis, ya'ni video tasvirga olish majburiyatini yuklatilganiga ham bu ham aynan mana shu jarayondagi shaffoflikni, adolatni, qonuniylikni ta'minlashga yo'naltirilgan bir choralardan biri hisoblanadi. Qarorga muvofiq 2020-yil 1-iyuldan boshlab huquqni cheklaydigan protsessual majburlov choralarini qo'llash, jumladan shaxsni ushlab turish holatlari yagona elektron hisobga olish tizimiga kiritib boriladi. 2020-yil 1-apreldan boshlab shaxsni ushlab turish, shuningdek unga protsessual majburlov choralarini qo'llash bilan bog'liq protsessual harakatlarni amalga oshirishda majburiy tarzda video tasvirga tushirish, ularni huquqlarini tushuntirish hamda uni himoyachidan voz kechish kabi protsessual harakatlarni amalga oshirishda majburiy tartibda video tasvirga tushirish tartibi joriy etiladi. Shuningdek, huquqni muhofaza qiluvchi organlariga ham mazkur masalada shaxsni ushlab turish bilan bog'liq holatlarda shaxsni ushlab turilganligi hamda uni qaysi manzildaligi bilan bog'liq ma'lumotlarni uni yaqin qarindoshlariga xabardor qilish hamda yaqin qarindoshlar bo'lmagan taqdirda uni oila a'zolari yoki boshqa shaxslarga xabardor qilish bo'yicha majburiyatlar davlat organlari xodimlariga ham zimmasiga yuklatilmoqda. Xulosa qilib aytganda, mazkur hujjatning qabul qilinishi prokuror, surishtirish, tergovchi tomonidan jinoyat ishini qo'zg'atish, jinoyat ishini qo'zg'atishni rad etish, taftish tayinlash yoki jinoyat ishini tugatish bilan bog'liq qarorlari ustidan manfaatdor shaxslar tomonidan sudga bevosita murojaat qilish orqali o'zlarini huquq manfaatlarini tiklash bilan bog'liq munosabatlarni tartibga soladi. Bu esa o'z navbatida tarixiy va muhim hujjat sifatida ahamiyatli hisoblanadi. Muhim bir o'zgarish qaror bilan shaxsning himoya huquqidan voz kechish jarayonini video tasvirga olish majburiyligi belgilab qo'yilganligi bo'ldi. Bu borada juda ham ko'p muammolar bo'lar edi. Bizda turli shikoyatlar kelib tushar edi. O'sha himoyasidan voz kechish jarayonini subyektiv ta'sirlar ostida sodir bo'lganligi haqida. Endi bu ushbu normani belgilab qo'yilishi, demak, shaxsning huquqlarini yana bir bor ta'minlashga imkon beradi. Shuningdek, bevosita adil sudlovni amalga oshirishga ko'mak beradi. Qaror talablariga ko'ra, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi va Senati qonun hujjatlarining ijro etilishi holati va huquqni qo'llash amaliyotini o'rganib, qonunosti hujjatlarning qabul qilinishini monitoring qilib boradi. Oliy sud jismoniy va yuridik shaxslarning huquq va qonuniy manfaatlarini sud yo'li bilan himoya qilishda qonunlarning bir xil va to'g'ri qo'llanilishini yanada takomillashtiradi. Davlatimiz rahbarining ma'ruzalarida davlat xizmatlarini ko'rsatishda axborot texnologiyalaridan keng foydalanish masalalari ko'tarildi. Bu bo'yicha ham biz alohida o'sha o'zimizni konsepsiyamizni belgilab oldik. Butun davlat xizmatlarini ko'rsatuvchi idoralarni ma'lumotlar bazalari raqamlashtirilmoqda. Bularsiz albatta o'sha davlat xizmatlarini shaffof va tezkor ko'rsatib bo'lmaydi. Shuningdek, 2020-yil 1-mayga qadar prokuror, surishtiruvchi va tergovchining qarorlari ustidan manfaatdor shaxslar tomonidan bevosita sudga shikoyat qilish, sud ishlarini hal etishga aralashish, sudlarga turli shaklda ta'sir o'tkazish holatlari bo'yicha javobgarlikni kuchaytirishga qaratilgan qonun loyihasi ishlab chiqiladi. Mazkur qarorga ko'ra O'zbekiston Respublikasida inson huquqlari kafolatlarini mustahkamlash bo'yicha milliy dastur qabul qilinadi. Unda bola huquqlari, ayol huquqlari, majburiy mehnat masalalarini, xalqaro hujjatlarni O'zbekiston Respublikasiga ratifikatsiya qilish va joriy qilish mexanizmlari o'z amaliy ifodasini topadi. Qarorda ommaviy axborot vositalarining jamiyatni demokratlashtirishdagi o'rnini oshirish maqsadida Oliy Majlis huzuridagi nodavlat notijorat tashkilotlarini va fuqarolik jamiyatining boshqa institutlarini qo'llab-quvvatlash jamoat fondi tomonidan davlat grant tanlovlarini tashkil etilishi ko'rsatib o'tildi. Prezidentimiz oldimizga vazifa qilib qo'yganidek, konstitutsiya va qonunustuvorlikni ta'minlash uchun eng avvalo
jamoatchilik nazoratini ham kuchaytirishimiz kerak. Bunda albatta ommaviy axborot vositalari, nodavlat notijorat tashkilotlarining, davlat organlarining faoliyati borasidagi, ularning qonunlarga rioya etilishi borasida o'z fikrlarini bayon qilishi, asoslangan huquqiy qonuniy fikrlarni bayon etishi va ayrim joylarda albatta muammolar bo'lsa, ularni yoritib borishi juda ham dolzarb. Shunda, ya'ni jamiyat tarafidan mana shu davlat organlaridagi muammolarni ko'rsatilishi, bu o'z navbatida davlat organlarining shu mavjud kamchiliklarni bartaraf etilishiga, natijada provardida xalqning manfaatiga xizmat qiladigan davlat organlarining rivojlanishiga olib keladi. Ya'ni jamoatchilik nazorati shunisi bilan muhim. Shuningdek, ommaviy axborot vositalarining faoliyati va axborotdan foydalanish erkinligini ta'minlash, davlat organlari va mansabdor shaxslarning noqonuniy xatti-harakatlaridan himoya qilishni kuchaytirish, jurnalistlarning o'z kasbiy faoliyatiga oid majburiyatlari belgilanishini nazarda tutuvchi tele radio eshitirish to'g'risidagi va ommaviy axborot vositalari to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun loyihalarini ishlab chiqish vazifasi qo'yildi. Umid qilamiz, 2020 yilda mana shu Prezidentimiz tomonidan qo'yilgan ustuvor vazifalar, aynan konstitutsiya va qonun ustuvorligini ta'minlash yo'lidagi ustuvor vazifalar o'z ijobiy aksini topadi va qonunlarda aksini topadi va albatta jamiyatda mana shu qonunlarga asoslangan davlat boshqaruvi organlarining faoliyatining rivojlanishiga zamin yaratadi. Davlatimiz rahbari tomonidan tantanali marosimda ta'kidlangan jamiyatda huquqiy ong va madaniyatni yuksaltirish borasidagi ishlarni uzluksiz davom ettirish, bu boradagi ko'nikmalarni farzandlar tarbiyasiga bolalikdan singdirish lozimligi haqidagi fikrlar qarorda o'z tasdig'ini topib, Adliya vazirligi tomonidan 2020 yil 1 martga qadar jamiyatda huquqiy madaniyatni yuksaltirish konsepsiyasini 2020-2021 yillarda samarali amalga oshirish bo'yicha yo'l xaritasi loyihasi ishlab chiqiladi. Biz huquq haqida gapirganimizda, huquqiy madaniyat, huquq haqida gapirganimizda bir narsani esdan chiqarmasligimiz kerak. Har narsani ikki tarafi bo'ladi. Huquq ham xuddi tangada. Huquq borligini fuqaro biladi, lekin o'z o'rnida majburiyati borligini ham his qilish kerak va amal qilish kerak. Huquqi ongning mavjudligi bu huquqiy madaniyatning yuksakligidan darak bermaydi. Huquqi ong bu qonunlarni bilish, bu huquq va majburiyatlarni anglash va huquqiy madaniyat esa o'z o'rnida shunga amal qilish masalasini nazarda tutadi. Davlatimiz rahbari ta'biri bilan aytganda, konstitutsiyamiz har bir fuqaroning ongi va qalbidan chuqur joy olgan, ularning huquq va erkinliklarini to'liq kafolatlaydigan haqiqiy hayot qomusiga aylanmog'i lozim. Ayni shu fikrlarni amalga oshirishda ushbu hujjat muhim dastur-amal bo'lib xizmat qiladi.